Mana yigitlar, hisobimizda bugun Yangiboy Abrayda onlayn oldida. Bu yerda bitta. Mana bu yerda bitta. Bu yerga ikkita emas. Mana mansherga 3 ta tugilgan. Jahongir Xurramboning uyiga buriladigan tomonga bu yerga bir kamas tugilgan. Keyin mana Nazir akaning Abray Ulug'bek aka uyining orqasiga mana shu yerga bir kamas tugilgan. Mana yigitlar, tosh tugilgan joy. Mana shu yerga videoda boya oldin nima qilingan. Xullas kalam bu yer kecha loy bo'ldi. Batqaqliqda Rasul aka nima qilib batqaqliqning tayda suvni og'izgandan keyin nima deydi? Suvni siqib beratdi-da, siqib chiqarib beratdi-da, kamas tugib o'qib chiqmay qolib mana shunday ahvolda bo'lib qoldi-da bu. Bir kuni buni hashar qilishimiz kerakmi, nimadir bir narsa qilib mana shu yo'lda sal bir yigitlar to'g'rilab berishimiz kerak bo'ladi-da. Keyin mana shu yerga To'lqin aka keyin yana dabovichni ikkita tugildimi? Mana yerga bitta tugildi, keyin nariyoqqa tugildi, nariyoqdan bu yoqqa olib keldirildi. Xullas shuni mana shu yerlarga paretga keltirishimiz kerak yana bir. 5, 6, 7, mana bu 8, 9, 10. Bir. 12. 13. 14. 15. 16 ta. 17 ta. 18 ta. 19 ta. 20 ta. 21 ta bo'libdi. Mana mansherga bir kamas tugilgan. Bu yerga bir kamas joyilgan. Mana mansherga ham bir kamas joyilgan. Mansherga ko'pirning narigi tomoni bilan. Lekin bu yer sal qoniqarsiz bo'lgan. Endi ro'shna ishlaydigan yigitlar ham ozgina e'tibor qilinmagan. Men ham o'dib sal chalg'an joyim bo'ldi, chalib qolgan joyim. Mana shu yerga lekin обязательно yigitlar menimcha bir kun hashar qilishimiz kerak mana shu tomonlarga. Bir chiroyli tekslashimiz kerak ro'shna. Hozir ko'rsataman, nariyoqqa Davron akaning uyi oldiga bir kamas tugilgan edi, shundan bu yoqqa mana yerlarga joyilgan. Mana shu yerlarga joyilgan. Mana boya aytgan Davron akaning uyining oldidagi bir kamas tosh tugilgan nariyoqqa ketgan. Keyin bu yoqqa mana ikki kamas tugilgan bu yer.